Assalomu alaykum akalar, ukalar, do'stlar. Hamma sog'liqmi? Oilalar tinchmi? Bardam boqyapmisiz? Parvozlar, musofirda yurgan aka-ukalar, hamma sog'liqmi? Jo'jalar tomosha qilib, aka-ukalar, xudo xolasa. Kimga bo'lsa tomosha, kimga bo'lsa maslahat deydi-ku. Yaylovga qo'ydim birinchi partiyani. Aka-ukalar, bular shu 6-martda chiqqan. Sal kichikroqlari 16-martda chiqqan. Kul Shamo. Kul Shamo и Qora Shamo. Qora Shamoni laqabi Kobra, Kul Shamoni laqabi General aka-ukalar. Hozir kichik partiyalarimizni ham chiqaramiz. Aka-ukalar, aytadigan gaplarimiz bor. Bular turna qator bo'lib terilib o'tibdi. Ochiklar. Mujik, вперед, вперед dalaga. Давай. Asta. Mana ham ishimizni qilamiz, ham videoga tushiramiz. Xullas, bitta o'q bilan ikki do'ngizni uramizda. Hem suhbat, hem nima deydi-ku. Xullas kalam. Aka-ukalar, Telegram dichkasidan savollar juda ham ko'payib ketdi. Buni aytdim, ulgurib bo'lmay turibdi. Shuning uchun Telegram dichkasini lichkama yozgan odamlarga shu Telegram guruhimiz bor. Telegram guruhimizni silkasini tashlab berib o'tiribman. Shunga uspet qilib turibman lekin. Yana bitta narsa, ko'p odamlarimiz yana bir ikkita jo'jalarni urishtirib tashiydi-da, Farhod aka. Ko'rinkani qanday deb. Endi hammani ham xo'rozi o'zine zo'r. Masalan, men ko'ring deb tashlash shart emas, aka-ukalar. Endi shu o'yinini tashiydi-da, o'yinini jo'jasini o'yinini tashiydi. Farhod aka, bitta ko'ring. Bo'ladimi, bo'lmaydimi degan. Keyin aka-ukalar, meni noqulay ahvolga solib qo'yasizlar-da. Endi nima deyishimni men bilmayman. Masalan, bo'lmaydi desam, ko'nglingiz kelsa. Bo'ladi desam, yolg'on bo'lsa. Shuning uchun boqavering, har kimning o'zini xo'rozi o'zine zo'r. Shart emas mana tashlash. U xo'rozni masalan jo'ja payti bitta ikkita tepishgandan zo'r narsani bilish ham qiyin. Masalan, shunday xo'rozlar bor. Turib raunddan raundga gazini minadi. Gazini bosadi deydimi? Shuning uchun jo'jalarni urishtirib, Farhod aka, bu bo'ladigan xo'rozmi, bo'lmaydigan xo'rozmi degan shart emas. O'zi kasalliklar ham yetib turibdi. O'zi shu narsalarga javob bersak ham. Kechagi videoda shu parandalarda oziqlantirish nimasida video qildim. Vitaminlar to'g'risida aytib o'tganman. Qolib ketgan narsalar bo'lsa, uzrimni so'raganman. Xullas, bugun shuni to'ldirib qo'yaman.
Vitaminlar aytdim, tabiiy vitaminlar aytganman. Shu minerallarni aytganman. Shu endi yana qo'shimchasiga aka-ukalar veterinariya aptekasida baliq moylari bor. Iloji bo'lsa shu rossiyskiy baliq moylaridan olish kerakda. Shu juda ham zo'r. Masalan, har qanday aralashma don bo'lsa ham, masalan shu moyni 10 kilogramm doniga, masalan aralashma donlarga shu baliq moyini 300 gram aralashtirib beraverasiz aka-ukalar. O'tgan videolarimizda shu anar haqida dehqon bobo dehqonlarimizdan maslahat so'raganmiz. Anarlarimiz zo'r, xudoga shukr. 2 kundan tayina suv ochib turibman. Xullas kelam baliq moylari berish kerak. Yana suyak unlari bor veterinar aptekada. Suyak uni, suyak kukuni. Ana shu kukunlardan qo'shib berib turish kerak. Baliq mahsulotlaridan ham berish kerak. Endi bir aka-ukalarimiz bor, bitta ikkitada. Ur desang ko'zini chiqaradi-da. Masalan, bu foydali baliq mahsulotlari foydali desang, quruq faqat shu zo'r ekan, tez yirik bo'ladi ekan deb shu baliq yo'q aka-ukalar, unda emas. Baliq mahsulotlarini berganda parandaga kunlik ratsionida doni, xo'l donidan tashqari shu 10% ni masalan tashkil qilish kerakda. Buni siz baliq mahsulotlarini juda ham zo'r yeydi-da u. Masalan, bersangiz yeyveradi. Bersangiz faqat shuni yeydi, boshqa narsani yemaydi keyin. Aralashdan ham yemaydi, mana u yuqorida aytgan vitaminlardan ham yemaydi. Keyin bu nima bo'ladi? Birdaniga yiriklashib ketadi bir tomonlama. Yiriklashib ketib, keyin shu suyaklari, endi bu parvozlar uchun suyaklari mo'rtlashib, bu keyinchalik 3 oy 4 oylik davrada shu oyoq sharligi bo'lib qolishi mumkin. Noto'g'ri oziqlantirishda. Shuning uchun ko'p vitamin berishga harakat qilish kerak jo'jalarga. Baliq mahsuloti ham kerak, hamma narsa kerakda. Baliq mahsulotini ham berish kerak me'yorida. Masalan, kunlik ratsionida 10% ni tashkil qilaversin. Masalan, 70% ni aralashdanlar tashkil qilsin. Masalan, 20% ni ho'l donlar, masalan, ho'l donga sabzi, beda, piyaz, chesnok, oshqovoq, xullas kalamda shular kiradi ho'l donga. Keyin 5-10% ni masalan baliq mahsulotlari tashkil qilsa, yuqorida kechagi videomizda aytganmiz, minerallari, makro mikro elementlarni e'tiborli bo'lib tursangiz, jo'ja cho'tki sog'lom bo'lib o'saveradi. Endi yana bitta qo'shimcha qilib aytaman, buni ko'p aytganmiz, yana aytaveramiz, foydasi tegadi baribir. Endi imkoniyati chegaralanganlar bor, masalan, aka-ukalarimiz. Masalan, tabiiy vitamindan. Endi buni baribir topsa bo'ladi, bozorlarda bor. Endi shunda ham shu veterinariyadan ayting, bir normal vitamin deganlar uchun masalan Multivit Plus mineral degani bor. Buni aniq original germanskiydan olasiz. Keyin buni 1 litr dog'langan suviga 2 gram solib, постоянный mana shu suvga donlarini namlab beraverasiz. Donini, aralashma donlarini shu suvga namlab beraverasiz. Ko'p namlamaymiz aka-ukalar, sal nomiga namlaymiz. Ko'p namlab yuborish, suyuq qilib, juda ham ho'l qilib yuborish donni. Bu bitta ikkita o'lim kuzatiladi aka-ukalar. Endi nima chubotuni ham bir chiqaramiz hozir. Chubotuni ham xudo xolasa. Aka-ukalar, mana shunaqa gaplar.
Biz taraflarda Xudo xolasa jo'jalarga tegmas bular. Aka-ukalar, mana shunaqa gaplar bizada. Sog' salomat bo'lasizlar. Telegram guruhimiz bor, o'ting. Foydali siz uchun. Silkasini kommentariyani boshida qo'yaman. Aka-ukalar. Sog' salomat bo'lasizlar. Yanagi videolarda diydor qadar uchrashguncha Allohga omonat sizlar.